Bir aka uka bor ekanda, bir sababga ko'ra urushib qolibdi ikkalasi. Ayb ukadan o'tgan ekan. Aka aytibdi, ukam bilan urushib yuramanmi? Hamma aka ukalar urushadi. Odamlar ko'ziga yomon ko'rinmay. Kechirim so'rayman o'zim, debdi-da ukasini oldiga borib, ukasidan kechirim so'rabdi. Ukasi erkaklik qilibdi, akasini kechirmadi. Aka 5-6 marta borib ukadan kechirim so'rabdi. Qayta-qayta, uka ke, yarashaylik, kechir meni, unaqa qilma, urushib yurish uyat, aka ukalarga yarashmaydi deb kechirim so'rabdi. Uka ko'nmabdi, akasi bilan yarashmabdi. Shu orada uka Rossiyaga ketibdi. Rossiyada borib ishlab yuribdi. Bu orada aka telefon qilib ukasidan yana kechirim so'rabdi. Borib-borib uka telefonni ko'tarmaydigan bo'libdi. Akani telefonini ko'tarmaydigan bo'libdi. Oradan biroz vaqt o'tibdi, telefon bo'libdi ukaga. Qarasaki onasi. Telefonni ko'taribdi, onasi aytibdi, tezroq uyga qaytgin. Akang avariyada olamdan o'tib qoldi, debdi. Ukasi nafas ololmabdi-da. Nafas olishni unutib qo'yibdi bu gapni eshitib. Xayolida bitta gap takrorlanibdi-da, nimaga akam bilan yarashmadim? Nimaga akam yarashaylik deganda kelishmadim? Nimaga akamdan men kechirim so'ramadim, ayb menda bo'lib turib, deb yig'labdi. Boyagi aka aytadi, hozir akam degan kontagimda nomer bor deydi. Mana 10 yil bo'ldi, turibdi deydi. Akamni olamdan o'tganiga 10 yil bo'ldi deydi. O'sha nomerni men o'chira olmayman deyapti. Shu raqamga telefon qilgim keladi. Aka meni kechiring, mendan o'tdi, men xato qildim, men tushunmagan ekanman degim keladi, lekin akam yo'q deydi u gapni eshitadigan. O'shaning uchun odamlarga o'rnak bo'lsin, aka ukasi bilan urushmasin. Shu gaplarni odamlarga yetkazib qo'ying deb bir aka aytib berdi-da. Men o'sha voqeani aytib berdim. Oradan biroz vaqt o'tdi, bir odam yozyapti. Ukam senga ming rahmat, Alloh rozi bo'lsin. Akam bilan urushib qolgandim. Mana shu videoingni akamga tashladim. Akamga juda qattiq ta'sir qildi. Men bilan yarashdi deyapti. Qalbimdan o'tgan hisni, xursandchilikni sizlar tasavvur qila olmaysizlar-da. Haqiqatda mazza qilaverar ekansiz. Kimgadir ozroq bo'lsa ham foydalaning deysiz. Endi menga bir odam kommentda yozibdi-da, sen kimsan o'zi? Senga odamlar dardini aytadi, dardini yozadi deb. Meni tanimasangiz tanib qo'ying aka. Men Surxondaryolik bir oddiy bolaman. TikTok mening bunaqangi videolar chiqarganimga pul to'lamaydi. Men ozroq odamlarga foydasi tegsin, manfaatli bo'lsin deb video qo'yaman. Assalomu alaykum. Joningiz sog' bo'lsin.